Tadam! Ana, kelinlikka yaraydigan bo'pti. Haqiqiy kelinga o'xshabdi. Buvi, Hop, buni unaqa ja qattiq qiynavormang. San qisib o'tir. Xotinlanishiga aralashma. Shuni xotinlarning ishiga aralashma desangiz bo'ladi-yu, qisib o'tir deyish shartmi? O'zim bilaman nima deyishni. Jim tur. Sinovlarga tayyormisan? Xavotir olmang, buvi. Men любой sharoitga moslashaman. Ha. Ko'rasiz, shu qishloqda sizdan o'tib ketadigan ayol bo'laman. Eng oldi kelinlaridan man bo'laman. Yo'q, ey, mandan o'tasanmi? Ha, mayli, ko'ramiz. Ha, aytib qo'yay. Man yettita o'g'il tuqqanman. Hay, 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 Go'zal. hay. Go'zal. Go'zal, tur, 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 tur. Iya, Bu nima qilasiz yettita o'g'ilni aytib? Qo'rqitib yubordingiz, hushidan ketqizdingiz buni. Banna o'tmoqchi edi-yu bu xonimchangiz, a? Go'zal, Go'zal, ko'zingni och. Yaxshimisan? O'zing keldingmi? Buvi, rostdan yettita o'g'il tuqqanmisiz? Albatta, yettita o'g'il tuqqanman. Lekin man beshta qiz tuqqanimni ham hali aytmadim. Obbo! Bu yo hozirgi yoshlar ko'tara olmaydi bunaqa нагрузка ni. Nima aytasiz? Ey, san jim tur. Hozir buvayni qilgan ishlarni aytsam, san ham o'zingdan ketib qolasan. Go'zal, Go'zal, o'zingniki? Buningchi hali beri turmaydi. Ertaga обед dan keyin tursa ham hali katta gap. Manda ko'p praktikadan o'tgan. 12 ta bolani eshitib, hali beri o'zi kelmaydi.